Joriy yilning 8-aprel kuni Moskvada o'zbekistonlik migrantlar va talabalar uchun birinchi aralash yakka kurash jang san'atlari bo'yicha sport klubi ish boshladi. Klub tashabbuschisi va boshqaruvchisi 30 yashar Sarvarbek Sherbo'tayev, asli Toshkent viloyatining Angren shahridan. U Moskvada qurilish va kvartira ta'mirlash ishlari bilan shug'ullanib keladi. Sarvarbek birgina Moskvada aralash jang san'atlari bo'yicha 20 ga yaqin qirg'iz va 2 ta tojik jangovar klublar mavjudligi. Ammo shu paytgacha birorta o'zbek sport klubi bo'lmaganini Ozodlik bilan suhbatda gapiradi. Biz hozir mana noldan boshladik, xudo xolasa asosan migrantlar va talabalar uchun. Mana oramizda migrantlar ham bor, talabalar ham bor. O'zimiz ham bu yerda bu asosiy faoliyatimiz emas, ustachilik bilan shug'ullanamiz, uy remont qilamiz. O'shandan topilgan mablag'lar evaziga mana shu zalni ochdik. Asosan migrantlar uchun. Lekin kelajakda xudo xolasa bizning zalimizdan professional jangchilar yetib chiqadi degan umiddamiz. MMA mashqlarini muhojir yigitlar va Moskvada tahsil olayotgan talabalar uchun Jamshidbek ismli o'zbekistonlik malakali murabbiy olib boradi. Xudo xolasa shu VEF-dan bo'ladi, VEF sport turidan bo'ladi. O'shandan ballarni olib chiqmoqchimiz o'zbeklarni o'zini. Bu programma faqat o'zbeklar chiqadi, o'zbeklar chiqadi bu yerda. Haqiqatan O'zbekiston nomidan bir xil bayislarimiz bor. Там Ахматдан чыкты, или Казахстандан. Лекин улар өзбек, лекин ошонака клубдан чыкты. Биздики Россия тронка кылып туруп, Өзбекстан номи менен чыкты. Бекор отуруп, мисал, соолугуна зарар кылып, бу чекип, учуп жүргөндөн көрө спорт менен шугулланганын жакшы деп ойлойм. 21-апрель күнү Худо халаса Москвада любительский турнир бар. Худо халаса мана бүгүн ачылды биз Барлас ММА тим клубубуз, командабыз. Худо халаса биз Барлас ММА номидан, Худо халаса Өзбекстандын байрагылары менен бука боксинг формаларында укамыз Худо халаса шу турнирге чыгат. Азырда ММА спорт туру боюнча Өзбекстандан Мурат Хонтураев, Махмуд Мурадов, Анвар Бойназаров, Нурсултан Розубаев кабы өзбек ММАчылары халқаро майдонда ирик натижаларни қайд этиб келмоқда. Шавқатсиз ва қонли деб номланишига қарамастан 1993-йилдан буён ММА расмий мусобақаларида рингдаги жанг давомида олинган жароҳатлардан 4 киши вафот этгани қайдга олинган.